Ota uyda keng fe'lli bo'lishi kerak, keng bag'ir bo'lishi kerak. Shuning uchun, azizlar, iltimosimiz, bu dinning amri. Ostonangizda keliningiz bor, otalar, akalar, keliningizga bugun borib bir gap ayting. Kechqurun shomdan keyin oila davrasida: "Ona qizim, sizga ming rahmat. Siz kelib meni uyimga nur kirdi, baraka kirdi. Ota onangizga rahmat, qizim. Men sizdan minnatdorman. Qudalarimga borsangiz, meni salomimni aytib qo'ying, qizim", deb qo'ying, keyin ko'rasiz natijani. Farzandlaringiz davrasida bugun borib onasini maqtab qo'ying. Ayolingizga bir minnatdorchilik bildirib qo'ying. Onasi: "Rahmat. Sendan men roziman. Men nimaga erishgan bo'lsam, seni ham mehnating, duolaring bor. Alloh mana shuncha farzand berdi, o'g'il, qiz, nabira berdi. Men Allohdan minnatdorman. Hayotimdan minnatdorman. Sendan Alloh rozi bo'lsin", deb qo'ying. Keyin muhitni ko'rasiz. Oilada muhabbat paydo bo'ladi. Mehr to'lib toshadi. Ahilchilik, inoqchilik bo'ladi. Qachon shu gapni aytdik, azizlar? Xotinni ham maqtab, maqtamang. Minnatdorchiligimizni bildirib qo'ying. Menga chidab, jag'imga chidab kelganingga rahmat deb, to'g'rimi?